Вбігали всі сусіди, я кричала одним криком, плакала. Ігоря попався, нема. Ігоря нема. Ігор Білокуров 30 yil oldin Afg'onistonda bedarak ketgan. Nahotki mana bu odam endi Igor bo'lsa. Igorning onasi o'g'ling yo'qoldi degan mashum xat kelgan kunni unuta olmaydi. Belokurov Igor Viktorovich propal bez vesti 8 aprel 88 года. Igor Sovet armiyasi safida Afg'onistonga jo'natilgan edi. 4 yil oldin onaizor nihoyat o'g'li uchun qabr tosh qo'ygan. Так забудеться, я вмерла і все. Ammo yaqinda Afg'onistonda mana bu odam o'zini ukrainalik deb tanitdi. U ham Igor kabi Valin viloyatidan ekan. Mahalliy afg'on urush faxriylari viloyatdagi hujjatlarni o'rganishdi. Va bu askar Igor bo'lishi mumkin deb aytishmoqda. Faxriylar bir guruh bo'lib Igor bilan uchrashish uchun Afg'onistonga bordilar. U Mozori Sharif yaqinida yashar ekan. Portlashda olgan jarohatlarni ko'rsatdi. Lekin o'zining Igor ekanligini yoki oila a'zolarini esla olmaydi. Hozir undan tekshirish uchun DNK olindi. These were the pictures that were taken. Ото він. Ага. Ой, мій синочок. What is it that makes you recognize him? Очі. Ушка маленькі такі. Тільки щось ротик у його маленький, тут великий. Чи він трохи так улибається? Бошка, дос ва карандашлар хам Ігор деп айтышмоқта. Are you sure this isn't just you really wanting it to be Igor? Нет, то Ігор. Ми впевнені, що то Ігор. And you must have talked about this. Why do you think he hasn't been in touch for 30 years? По зараженій інформації, він був контужений крепко. Була розбита колона. Скажіть, хай приїжджає помаленьку, будемо жити. Будемо жити. Ще невесту знайдемо.